Assalomu alaykum qadrdonlarim. Biz bugun yana bir uyni siz azizlar uchun topib qo'ydik. Rostini aytsam, bugun oddiy uy deb kelgandim, lekin ichkariga kirsam, prosta bomba. Bu uyga kirsangiz chiqqingiz kelmay qolishi mumkin. Ogohlantirmadi demang. Mana o'zingiz uyni ko'ryapsiz. Yevro remont, yorug' va keng xonalar, toza va shirin muhit, hammasi tayyor. Kelib faqat chemodaningizni qo'yasiz, bo'ldi, yashashni boshlayverasiz. Xolodilnik, televizor, konditsioner, hamma sharoiti va texnikalari bilan jihozlangan. Mehmonxonani qarang, mehmon kutishga arzigulik xonaya. Uyimiz 3 xonali, yangi remontdan chiqqan. Manzilimiz Diydor to'yxonasi. Narxlar albatta kelishiladi. Yana ham yaxshi variantlar hali oldinda. Ha, aytgandek azizlar, eng asosiyini aytmabman sizlarga. Bu uyimizda balkon ham bor. Balkonda o'tirib, bir finjon qahva ustida shaharni tomosha qilishga nima yetsin. Har bir laykingiz bizga kuch beradi va sizlar uchun yanada yaxshi va chiroyli uylarni topib joylashtirishda davom etamiz. Bizni yo'qotmang.